Assalomu alaykum guruh a'zolari, YouTube kanal a'zolari. Men bugun gip kaminidan tashqari avtomobilni propan, metan, gaz ustanovka servisda ish olib boryapmiz. Bugun Gentra avtomobiliga propan ustanovka qilib berdik, tabletga, zapaskani o'rniga 48 talik. Kimda shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 93-930-3062 murojaat qilishingiz mumkin. Ustanovka 3-chi pakalini, atki reduktor, gaz klapan, avtoklujatel, emulator bilan jihozlangan. Mashina hech joyiga tekshilmaydi 3-chi pakalini. Hamma yon bo'lib narxlarda propan ustanovka qilib berdik. Hujjat, xizmat, original zapchaslar bilan obshi 2,5 million so'mga ustanovka qildik. Manzil Yerqo'rg'on dehqon bozori Versal to'yxonasi yonida. Barcha turdagi gaz ustanovkalarini barcha turdagi avtomobillarga ustanovka qilib beramiz. 4-chi avlod, 3-chi avlod, metan, propan, remontlar, hamma zapchaslarimiz bor. Ko'proq original zapchas qo'yib ishlaymiz. Ozroq 1-2 so'm qimmat bo'lsa ham original zapchas qo'yamiz, chunki arzon zapchas baribir hech chiqarib, atkas qilib, klientni ham, haydovchini ham bezovta qiladi. Xato kamchiliklar uchun uzr, oldindan like bosib obuna bo'lishni unutmang, do'stlarga ulashib qo'ying.